qadrli obunachilar, biz hozir Romitan tumanidagi cho'p bozorida turibmiz. Bu yerda turli o'lchamdagi cho'plar, yog'ochlar, mana bunday mana tunukalar. Yo'q, ushbu bozorda siz qurilishingizga kerak bo'lgan barcha xomashyolarni topishingiz mumkin. Qurilish mollarini narxlari bilan tanishtiramiz. Mana hozir ko'rib turganimiz 14-15 diametrli sasna daraxti 4 metrdan ekan. Narxi 140 ming so'mdan. Agar siz klient bo'lib kelsangiz, yana sizga chegirmalar bilan kelishtirib beriladi. Nasi. Mana 12lik diametrda 12 bo'lgan 4 metrli sasnalar bular 125 ming so'mdan ekan. Biz davom etamiz. Diametri 16-17lik sasna daraxti. Bularni ushbu yog'ochlar narxlari 175 ming so'mdan yana kelishtirib beriladi. Ko'rib turganingizdek mustahkam. Ushbu bozorda biz barcha turdagi shu qurilish mollarini topishimiz mumkin. Mana ko'rib turganimiz 6 metrli sasna yog'ochlari, bular 320 ming so'mdan. Diametri 20. Bunisi ham shu 6 metrli sasna yog'ochlari 280 ming so'm. Diametri 18. Bular 15-16 diametrli sasna 6 metrligidan 270 ming so'mdan. 6 metrli diametri 13-14 bo'lganlari 250 ming so'mdan. Bu ko'rsatayotganlarimiz hozircha sasna yog'ochlari. Mana diametri 13lik sasna yog'ochlari 6 metr 240 ming so'mdan. Bular 12 diametrli sasna yog'ochlari 6 metr 215 ming so'mdan ekan. Bu 11 diametrli sasna yog'ochlari o'sha 6 metrligi bo'lsa 210 ming so'mdan. Bu ko'rib turganimiz 10 diametri 10 bo'lgan sasna yog'ochlari 190 ming so'mdan. Ko'rib turganimiz beryoza yog'ochlari diametri 10 6 metrli 170 ming so'mdan. Bulari 12lik diametri ekan 200 mingdan. Ön tördə 15 diametrliklər 240 ming so'mdan ekan. Ön 7-8 diametrliklər 255 ming so'mdan qılıb edəkənlər. Bedeoz yog'ochlari barcha turdagisi bor. Mana bu ko'rib turganingiz polavo yog'ochlar, bular 15 ga 20 ekan, mana quduq taxta. Qalinligi 2.5, eni esa 15 cm. Uzunligi 4 metr. Bularni donasi 40 ming so'mdan ekan. Ko'rib turganingizdek pishiq quduq yog'och. Eni 17 bo'lganlari 45 ming so'mdan ekan, mana ko'rib turganingizdek biroz farq qiladi. Ön 9 razmerliklari 50 ming so'mdan ekan. Önga 4 strapillali taxtalar mana. Bular 6 metrli 45 ming so'mdan. Ketga 5 rekala mana metrda 4 ming so'mdan ekan. Ko'rib turganingizdek. Bu rekala 5 ga 2.5 mingdan ekan, 2800 metrda. Mana bu ko'rib turgan yog'ochlarimiz 10 ga 4 metrli ekan,
48 ming so'mdan ekan donasi. Mana ko'rib turgan despeladamiz 270 ming so'mdan ekan. O'lchami nechiga nechcha? 3.5 ga 175 o'lchamda. Xuddi shunday narsani 5 kvadrat metrlisi bor ekan 170 ming so'mdan. Yana kelishtirib beradilar. Laminatlarga o'tamiz. Laminatlar qanchadan ekan? 275 ming so'mdan ekan donasi. Rangi farq qilmaydi. Qaysi rangidan olsangiz ham, narx qancha qilib berasiz? 275 ming so'mdan qilib beradilar 5 metr kvadratli. Yana qayta aytaman, ushbu bozorda siz qurilishingizga kerak bo'lgan barcha xomashyolarni topishingiz mumkin. Go.